Do'stlar, yana kirib keldik xonadonimizga. Bu xonadonimiz 5 etajda bo'ladi. 3 xonali kvartira, 93 kvadrat metr. Kirganimizdan eshiklarimiz двухъярусный zamonaviy eshiklardan qo'yilgan. Chap tarafimizda shunday oynamiz joylashtirilgan, сенсорный. Ko'rib turganlaringizdek, har bir xonalar uchun avtomatlar ham to'sab o'tilingan, do'stlar. Bu yerda санузел imiz bo'ladi, bu yer zalimiz. Bu yerimizda mening televizor zonasi. Bu yerda o'tirib, xohlasangiz, televizor ko'rib o'tiradigan aytib qo'yibdilar foydalanib. Bu yon tarafimizda кухня miz bo'ladi, kattalarni спальня si, детский спальня bo'ladi. Esa unda birinchi chetdan ko'rsataveramiz. Санузел imiz ham yaxshi sifatli санузел lardan qo'yilgan, dushovoy lardan. Ko'rib turganingizdek, bahosi ham yozilgan. Hamma yerimizda sifatli darajadan ishlatganlar. Даже yine Aristonimizdan ko'rib turibsizlar, sifatli Aristonlardan qo'yilgan. Koko firmasini mumtozlari qo'yilib, раковина lar qo'yilib, bu yerdan yine сенсорный oynamiz qo'yib o'tilingan, do'stlar. Da потолка kafelatlangan. Eshiklarimiz MDF eshiklardan qo'yilgan. Yaxshisidan. Zamonaviy MDF eshiklardan qo'yilganlar. Bu yonimizda zalimiz bo'ladi. Zalimizga kirsak, katta tushgan, do'stlar, zalimiz. Eni 4 metr, uzunasına bir 7 metr bor. Perdalar ham ko'rib o'tinglar, турецкий sifatli materiallardan tikilgan perdalar ham, konditsionerlar ham mening Avalon firmasining konditsionerlari qo'yilgan, потолок larimiz figura bizatilingan. Televizor zonasına внимание обращать etinglar. Televizorlar ham mening yaxshisidan qo'yibdilar. Etish firmasini televizorlaridan qo'yib, bellar ham, подставка ham чётко deb bizatib qo'yibdilar, yangi, do'stlar. Gilamlar to'shalib, tayyor holatida, do'stlar. Ikkinchi xonamiz, bu yerimizda yana shkaf, прихожка ham beri o'rnatib berganlar. U yerda oyna qo'yganlardan beri прихожка o'rnatganlar, chiroyli bo'lib turibdi. Кухня mizga kelsak, кухня miz Hatik firmasini, Hatik bizatilingan, uzr, кухня lar Hatik bizatilingan. Bu yonimizda yana balkonlar ega, do'stlar. Balkondan bu yerda yana настенный котел lari, gazi bor, основной дом imizni gazi bor. Настенный котел lar qo'yilgan. Hamma narsa tayyor. To'g'ri kiyimingiz bilan kirib yashaydigan kvartira. Элитный kvartiralardan desam bo'ladi bu yerni, do'stlar. Burg'alar qo'yilgan, yana chiroyli deb dizayner ham rahmat deb o'tamiz. Dizaynerlar ham, кухня larimiz ham high-tech variantda bizatilingan, chiroyli deb. Hammamiz sifatli materiallardan bizatilingan. Bu ham Emir firmasini холодильник lari qo'yib o'tilgan, аккуратно deb taxlab qo'yibdilar. Стиральный mashinalar, hamma ish tayyor. Kelasiz, yashaysiz ko'rib. Ikkinchi xonamiz взрослый спальня bo'ladi. Спальня bir внимание обращать etsangiz, спальня ham чётко deb bizatib qo'yibdilar, ajoyib deb shkaflarni ham аккуратно etib joylashtirganlar. Bu yerimizda yana ayollarimiz uchun zonasi, bu yerlar ham yana ko'ringlar, chiroyli. To'g'ri girib yashaydigan, gel yasha deb turibdi odam bu kvartirasi. Pollarimiz laminat po'latilingan. Hamma yerimiz sifatli materiallardan qo'yilgan. Yana bir bor aytib o'tamiz. Даже ручка замок larini olib. Bu yerda yana детский спальня miz bo'ladi. Детский спальня mizga shunday спальня lar qo'yilib, bu yer ham high-tech variantda рамка li bizatilingan. Даже lyustralar high-tech lyustralar qo'yilgan. Bu yoqda yana ikkinchi balkoni. Bu yerda ikkinchi balkon bo'ladi, do'stlar. Ikki balkondan ega bu kvartiramiz. Etajini aytib o'tdik, do'stlar. Hamma yerini ko'rsatdik. Pulini to'xtaladigan bo'lsak, 65 ming dollar. Kelishiladigan yeri bor. Kimni qiziqtirsa, ekranda nomerlarni qo'yamiz. Telefon etsangizlar, kelib ko'rsatamiz, do'stlar. Hammaga sog'lik tilagan holda keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz.